asaku hurmatli talabalar bugungi demak patologiya va toksikologiya fanimizning navbatdagi mavzusi baliqlarningi kasalliklari deb nomlanadi ushbu mavzuni kengroq yoritish maqsadida quyidagi rejalar belgilab olingan demak rejamiz birinchisi baliqlarning invasion kasalliklari ikkinchi rejamiz esa baliqlarning protazoi kasalliklari va ularning qo'zg'atuvchilari hamda uchinchi rejamiz esa infeksiya va invaziya rezervuallari ya'ni tabiiy o'choqlari deb nomlanadi demak mavzu hal qilib turadigan bo'lsak bugungi kunda jahondagi baliqlar ei tarqalishi ekologik xususiyatlari va taksonomiyasi masalar bo'yicha olib borilgan tadqiqotlar jumladan parazitlarning molekulyar biologiyasini ishlab chiqish va germitlar guruhlar qator sistematikalariga aniqlik kiritish baliqlarni qator turkumlarining turlar hamxilligini o'rganish baliqlar turli xil guruhlar parazitik kasalliklarni epizotologiyasini o'rganish baliq baliq parazitlarning evolyutsiyasi va parazit xo'jayinnin o'zaro aloqalarini o'rganish masalalari shu bilan birga sestitdozlar trematotozlar akantasoz va nematoolarga qarshi kurashish profilaktikasining samaradorligini o'rganish baliqlar orasida parazitlarni tarqalishini suv havzalarga bog'liqligini o'rganish baliqchilik hovuzlaridagi baliqlar parazitlarni sistmatikasi biologiyasi morfologiyasini o'rganish baliqlar parazitlar kasalligini asosiy asoslarini ishlab chiqish va ovlangan baliqlar parazitlarni turlar tarkibini xilma xilligini hozirgi holatini o'rganishni taqozo etmoqda adabiyot ma'lumotlar va olimlarimiz tomonidan olib borilayotgan tadqiqotlar natijasida baliqlarni bir mavsum davomida baliqlarni demak o'n o'n ikki foiz mahsudodli ko'rsatkichlariga ta'sir qilishi hamda yosh individlarni nobud bo'lishiga bu parazitlar kasalliklar sababchi bo'lmoqda baliqlarda invaziv kasalliklar haqida to'xtalib o'tadigan -tə bo'lsak baliqlarni invaziv kasalliklari hayvonot olamiga mansub organizmlar keltirib chiqaradi bular birinchi o'rinda protoziy kasalliklari ikkinchisi gelmitoz kasalliklari uchinchisi esa kristasizlar ya'ni qisishvaqa simollar keltirib chiqaradigan asosiy demak kasalliklarga to'xtalib o'tishimiz mumkin demak bir hujayralar haqida demak umumiy rasmlar keltirilgan parazitlar chuvachlar haqida rasmlar keltirilgan hama ihaqsimolarni ko'rinishi hamda ular keltirib chiqaradigan kasalliklarni invaziyasi bu slaydimizda demak aks ettirilgan bir hujayrali hayvonlar kenja dunyosi to'g'risida umumiy sizlarga tushuncha beradigan bo'lsam bir hujayrali hayvonlar protozoa deb nomlanadi ular keltirib chiqaradigan kasalliklar prozo deyiladi bir hujayrali kenja dunyosiga mansub bo'lgan hayvonlarning tanasi yagona hujayradan yoki bir biriga o'xshash tuzilgan hujayralar to'plamidan iborat bir hujayralilar mustaqil hayot kechira oladigan organizmlar bo'lib ular moddalar almashinish harakatlanish ta'sirlanish ko'payish va tirik organizm uchun xos bo'lgan barcha xususiyatlarga ega Bunda funksiyalarni hujayradagi maxsus demak organtlar yoki organellar bajarib beradi bir hujayralar soxta oyoqlilar pichimilar va kiprikchalar yor, kiprikliklar yordamida harakatlanadi nafas olish tanasi yuzasi orqali boradi bularni hozirgi kunda fanda 70 mingdan ortiq turi ma'lum ular ularforalar sporalilar hamda miksoporaa deyiladi va oxirgisi esa mikroor deyiladi va tiplariga ajratiladi endi umma qo'zg'atuvchilar ya'ni sodda hayvonlar tipiga umumiy tavsif umumiyto'xtaladigan bo'lsak demak sodda hayvonlar demak bilasizlar birinchi o'rinda oziqlanish haqida to'xtalbo' oziqlanish demak gidratrof ba'zilari oziqa gavdasining har qanday joydan kirishi mumkin Ba'zilar esa maxsus orgonentlar hujayra og'zi hujayra halqum orqali kiradi ovqat hazm qilishi ichki ovqat hazm qilish vakulasi orqali boradi ar sistemasi bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak hazm bo'lmagan oziq qoldiqlari tananing turli joylaridan yoki maxsus chiqarish teshigi chiqarib yuboriladi ba'zilarda qisqarchi valar bo'ladi nafas olishi demak nafas olishi sadda hayvonlarning aksariyati ayro organizmlar hisoblanadi demak bularni reaksiya reaksiyasi javob reaksiyasi tashqi ta'sirlarga ka qarshi butun organizm qo'zg'alishi bilan javob beradi endi bu yerda protazoa kasalliklarini ya'ni bir hujayrali kasalliklarni bir nechta turlarini keltirgapmiz birinchi kasalligimiz bu ladenoloz kasalligi keyingisi kriptobioz ixtiyofidroz hamda taksidoz kasalliklari demak baliqlarda respublikamiz baliqlari va ovchilik xo'jaliklarida va hamda tabiiy suv havzilarida uchrab turadigan kasalliklarni bu slaytimizda ko'rishlaringiz mumkin hamda bularnidemak rivojlanishi rivojlanishi qanday bosqichlarda amalga oshishini bu slaytimizda aks ettirilgan infeksiyava rezerollar bu nima demak ma'lumki kasalliklarni birlanchi tarqalish manbai tabiatda ushbu kasallikning rezervuallari ya'ni tabiiy o'choqlar mavjudligi bilan izohlanadi ma'lum bir infeksiyani yoki invaziyani zaharlanis saqlansh joy bu demak o'choqlar ya'ni invaziya kasallik tarqatuvchi tarqaladigan joy ya'ni, yani o'choqlar deb nomlanadi infeksiya o'choqlari tabiitda rezervuarlarni o'rganishda işte, akademik pavlosk tomonidan ko'plab tadqiqot ishlari al, olib borilgan va bir necha misollar bilan shu tabiiy o'choqlarni tushuntirishimiz mumkin ushbu tadqiqotch tomonidan ishlab chiqilgan ta'limotga ko'ra infeksiyalarni o'choq hosil qilishi bu o'choqni vujudga kelishi kasallik qo'zg'otchilarni ko'p miqdorda to'planishi bevosita bir qator iqlim va ekologik sharoitlar bog'liq hisoblanadi birgina shu baliqlarda legulloz kasalligini demak haqida demak bu rezeochogni tushuntiradigan bo'lsam demak bilamiz legulloz kasalligi demak legilli degan demak parazit joycha keltirib chiqaradi bular demak asosan oraliq xo'jayini demak baliqlarda uchrasa asosiy xo'jayini demak qushlarda uchraydi demak o'z navbatda suv oldi qushlari ularni rezervuar ya'ni rezervuar o'choqlari bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa ayrim oraliq xo'jayini bilan rivojlanadigan nematodalarimiz bor bu nematodalar oral xo'jayini demak suutlar bo'ladigan bo'lsa ushbu suvutlar balchilik hovuzlar yoki tabiiy suv hazilarinida shu suvlar uchrashiga qarab turib o'sha s uchradigan joy o'sha ko'l uchun demak invaziya o'chog'i hisoblanadi ushbu mavzuni keroq oqish uchun quyidagi adabiyotlar bilan tanishib demak bu mavzu bo'yicha batafsil ma'lumotlarga ega bo'lishlaringiz mumkin hammalaringizni e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat